Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan bugun wars, ya'ni urushlar haqidagi matn bilan tanishamiz. The history of man is the history of war. Insoniyat tarixi urushlar tarixi deyilyapti, ya'ni insonlar tarixi davomida juda ham ko'p urushlar bo'lgan, insonlar yashayaptiki, ularda urushlar bo'ladi degan ma'noda kelyapti. Throughout the ages, man has been concerned with the problem of preventing war. Asrlar davomida insoniyat urushni oldini olish muammosi haqida o'ylagan, mana shu muammodan tashvishga tushgan, mana shu muammo g'amida bo'lgan degan ma'noda kelyapti. If all the people in the world loved peace, no organization to ensure peace would be necessary. Agar dunyodagi barcha insonlar tinchligini sevganda, tinchligini ta'minlash uchun organizatsiyaga muhtoj bo'lmasdi, kerak bo'lmasdi bunday tashkilot deb aytilyapti. Ya'ni ba'zi bir insonlar bor, tinchlikni sevmaydi. Agar hamma sevganda, bunday tashkilot kerak bo'lmasdi, tinchlikni ta'minlaydigan deyilyapti. If in the past nations had not wanted to go to war with one another, no association of nations would have been necessary to outlaw war. Agarda o'tmishda millatlar bir-biri bilan urushishni xohlamaganda, urushni taqiqlaydigan millatlar tashkiloti kerak bo'lmasdi. But history has proved to mankind that the nations of the world have not been disposed to abide by these conditions. Lekin insoniyat tarixi shuni ko'rsatadiki, dunyodagi millatlar bu holatlarga bo'ysunishni xohlamaydi. Ya'ni ularda bunga bo'ysunishga moyillik bo'lmaydi, xohlamaydi. Hamma ham tinchlikni xohlamaydi, hamma ham tinch yashashni xohlamaydi. Shuning uchun ham tinchlikni ta'minlaydigan, urushni qoralaydigan, urushni taqiqlaydigan tashkilotlar bor deb aytilyapti. Throughout, during, all through, davomida, to ensure, to guarantee, garantiya bermoq, kafolat bermoq, to outlaw, to forbid, to prohibit, taqiqlamoq, to prove, to show, to demonstrate, ko'rsatmoq, isbotlamoq, to be concerned, to be worried, xavotirlanmoq, association, union, alliance, assotsiatsiya, ittifoq, to abide by, to obey, bo'ysunmoq, disposed, inclined, willing, xohishi bor bo'lish, moyilligi bor bo'lish. Bu so'zlarni endi bu yerga moslab qo'yamiz. Since those countries that have nuclear weapons are not to get rid of them, some testing is needed to make sure that those they keep still work. Demak, bu yerda aytilyapti. Yadro quroliga ega bo'lgan davlatlar ulardan qutulishdi, ya'ni yadro qurolidan voz kechishdi. Demak, bu yerda xohlamaydi degan ma'noda, demak, disposed so'zini olamiz. Xohlamaganligi sababli ular saqlayotgan yadro qurollari ishlaydimi yoki ishlamaydimi ishonch hosil qilish uchun testing, ya'ni test qilib ko'rish kerak, sinab ko'rish kerak deyilyapti. Since so'zi dan buyon ma'nosidan tashqari sababli, uchun ma'nosi bor. Bu yerda sababli ma'nosi kelyapti. Ya'ni yadro quroliga ega davlatlar yadro qurolidan voz kechishdi xohlamagani sababli ulardagi yadro quroli ishlaydimi yoki yo'qmi tekshirib ko'rish kerak deyilyapti. Classes are carefully timetabled the day. Demak, bu yerda darslar kun davomida ehtiyotkorlik bilan jadvallashtirilgan ma'nosida throughout the day javobini qo'yamiz. And occasionally stretch into the evenings. Ba'zi-ba'zida kechgacha cho'zilib ketadi. The effective of nuclear weapons is a must for the benefit of mankind. Demak, bu yerda yadro qurollarini samarali nimadir qilinishi insoniyat uchun foyda deb aytilyapti. Insoniyat foydasi uchun shart deyilyapti. Demak, yadro qurollari nima qilinish kerak? Demak, bu yerda outlaw so'zini olamiz. The effective outlaw yoki outlawing degan ma'noda gerund shaklini qo'ysak ham bo'ladi.
yadro qurollarini samarali tarzda taqiqlanishi insoniyat foydasi uchun zarur. She cares little for appearance and doesn't the usual social rules. U o'zini tashqi ko'rinishiga ozgina e'tibor beradi va odatdagi ijtimoiy qoidalarga, demak, qoidalarga bo'ysunmaydi ma'nosida doesn't abide by so'zini olamiz. He was so humorous that his mere appearance attracted audience. U shunchalik yumoristik, ya'ni hazilga boy ediki, uni oddiygina tashqi ko'rinishi ham ko'pgina auditoriyani, juda ham gavjum auditoriyani, demak, bu yerda kafolatini berardi degan ma'noda ensured so'zini qo'yamiz, ed qo'shimchasini qo'yamiz, chunki bu yerda o'tgan zamon kelyapti. It is pointed out that the history of man, shu narsa ta'kidlab o'tildiki, insoniyat tarixi is full of wars that man has always wanted to prevent. Insoniyat har doim oldini olishni istagan urushlarga to'la bo'lgan, deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki boshdayoq aytib o'tildi, ya'ni insoniyat tarixi bu urushlar tarixi, ya'ni insonlar yashayaptiki, ular urushgan bir-biri bilan va mana shu asrlar davomida insonlar bu urushda oldini olish muammosidan tashvishlangan, deyilyapti. Demak, bu javob to'g'ri javob bo'lishi mumkin. Has nothing to do with wars among nations. Urushlar bilan aloqasi bo'lmagan, deyilyapti. Yo'q, aksincha, insonlar yashayaptiki, ular bir-biri bilan urushgan ekan. Doesn't have an example of an attempt to prevent wars. Urushni oldini olishga harakat qilishmagan, deyilyapti. Yo'q, aksincha, turli xil assotsiatsiyalar tuzilgan ekan, millatlar tashkiloti tuzilgan ekan, ya'ni harakat qilingan urushni oldini olishga. Shows that men was not eager to kill each other. Insonlar bir-birini o'ldirishni xohlamaydi, deyilyapti. Insonlar bir-birini o'ldirishi haqida gapirilmayapti, lekin bir-biri bilan urushganligi aytilyapti. Demak, bu yerda aynan bir-birini o'ldirish haqida gap ketmayapti. Umumiy general ma'noda urushlar haqida gap ketyapti. Buni ola olmaymiz, chunki ular o'ldirishga o'zlari ishtiyoqmand bo'lganmi yoki majburlikdanmi, aynan eager bo'lganmi yoki yo'qmi aytilmayapti. Was not concerned with the organizations. Tashkilotlar bilan aloqasi bo'lmagan, deyilyapti. Bu narsa aytilmayapti. Aksincha, tashkilotlar tuzilganligi aytilyapti. Not concerned deb ola olmaymiz. Demak, bu yerda to'g'ri javob A javob bo'lyapti. Birinchi va ikkinchi gapdan chiqyapti. We understand that there are some people who, biz shuni tushunamizki, ba'zi bir odamlar bor, are not willing for associations. Assotsiatsiyalarni xohlamaydi, deyilyapti, lekin assotsiatsiyalarni xohlamaydigan odamlar haqida o'qimadik. Don't love peace, tinchlikni sevmaydi, deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki bu yerda aytib o'tilyapti, agarda dunyodagi barcha odamlar tinchlikni sevganda edi, tinchlikka kafolat beruvchi tashkilot kerak bo'lmasdi, deyilyapti. Ya'ni ba'zi bir insonlar tinchlikni sevmaydi, shuning uchun ham shunaqa tinchlikda kafolatini beradigan tashkilotlar bor degan ma'noda kelyapti. Albatta, grammatika bilimimiz ham bo'lishi kerak. Masalan, bu yerda ifda ifli gap kelyapti. Ifli gapning ikkinchi shakli ya'ni noreal vaziyatlarga nisbatan ishlatiladi. Demak, B javob bo'lishi mumkin. Qolgan variantlarda ham ko'ramiz. Fail to guarantee wars. Ba'zi bir insonlar urushga kafolat bera olmasligi haqida o'qimadik. Don't belong to the nations of the world. Dunyo millatiga tegishli emas bu narsa haqida aytilmadi. Are not necessary for the prevention of wars. Ba'zi bir insonlar urushdan oldini olish uchun kerak emas deb aytilmadi. Demak, to'g'ri javob B javob bo'ladi. Association of nations emerged as a result of millatlarda assotsiatsiyasi vujudga keldi natijasida. Nimani natijasida vujudga kelgan? The efforts to eliminate wars. Urushni yo'q qilish uchun
yo'q qilish harakati natijasida vujudga kelgan deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki bu yerda aytilyapti, agarda millatlar bir-biri bilan urushmaganda edi, urushda taqiqlaydigan, urushda yo'q qiladigan tashkilot, ya'ni millatlar tashkiloti assotsiatsiyasiga ehtiyoj bo'lmasdi, kerak bo'lmasdi deyilyapti. Demak, bu yerda outlaw war so'zi eliminate war so'ziga to'g'ri kelyapti. The peace that prevailed throughout the history. Butun tarix davomida tinchlik hukm surgani uchun deyilyapti. Yo'q, insoniyat tarixida urushlar bo'lganligi, butun tarix davomida tinchlik emas, balki urushlar bo'lganligi aytilyapti. The nations which didn't go to war. Urushga bormagan deyilyapti. Matnda esa aksincha millatlar bir-biri bilan urushganligi aytilyapti. The fact that nobody loved peace in the world. Dunyoda hech kim tinchlikni sevmaydi deyilyapti. Yo'q, ayrim insonlar sevmas ekan, hech kim sevmaydi deb ola olmaymiz. The failure to fight victorious wars. G'alabali urushlar bo'lmagani uchun deyilyapti. Bu narsa haqida gapirilmadi. Demak, A javob to'g'ri javob bo'ladi. Yangi so'zlarni ko'rib chiqamiz. History tarix, throughout davomida, age bu yerda asrlar davomida, yillar davomida, ko'p yillar davomida degan ma'noda kelyapti. Concern xavotirlangan, tashvishda bo'lish, prevent oldini olmoq, peace tinchlik, ensure kafolat bermoq, necessary kerak, in the past tarixda, go to war urushga bormoq, outlaw taqiqlamoq, prove ko'rsatmoq, isbotlamoq, mankind insoniyat, disposed xohishi bor bo'lish, abide bo'ysunmoq, condition holat, throughout davomida, ensure kafolatlamoq, outlaw taqiqlamoq, prove ko'rsatmoq, isbotlamoq, to be concerned xavotirlanish yoki ahamiyatga ega bo'lish ma'nosida, association assotsiatsiya ittifoq, abide by bo'ysunmoq, disposed xohishi bor bo'lish, nuclear weapon yadro qurollari, to get rid of forig' bo'lmoq, yo'q qilmoq, voz kechmoq, make sure ishonch hosil qilmoq, keep saqlamoq, carefully ehtiyotkorlik bilan, timetabled jadvallashtirilgan, occasionally kamdan kam, straight cho'zmoq, cho'zilmoq, evenings kechqurunlari, effective samarali, must zarur, for the benefit of mankind insoniyat foydasi uchun, care e'tibor bermoq, little kam oz, appearance tashqi ko'rinish, usual odatdagi, social rules ijtimoiy qoidalar, mere oddiygina, faqatgina, appearance tashqi ko'rinish, packed gavjum ko'p, audience auditoriya, nation millat, example misol namuna, attempt harakat qilmoq, eager ishtiyoqmand bo'lish, kill o'ldirmoq, peace tinchlik, belong to tegishli bo'lmoq, effort harakat, emerge paydo bo'lmoq, as a result of natijasida, war urush, prevail keng tarqalmoq yoki mavjud bo'lmoq, nobody hech kim, failure muvaffaqiyatsizlik, fight urushmoq, victorious g'alabali. Bugungi darsimiz shundan iborat. Xayr, sog' bo'ling.